Hamilagə salam aleyküm. Bugün biz sizler bilen tez ve ozon tayarlan edigen salat tayarlayımız. Üçün bizge bodrin, pomidor, tuxum suda kaynatılgan ve kalbasa, sir, makajuhori, mayonez kerek bo'ladi. Kalbasani kubik-kubik şeklinde to'g'rab olamiz. Bu salatimizga men nom topolmadim. Kommentda yozib qoldirishlaring mumkin. Mehmonlar kelganda juda ham shoshilib qolgan mahalda tez tayyor bo'ladigan salat bu. Mana endi bodringimizni ham xuddi shunaqa qilib kubik shaklida to'g'rab olamiz. Mehmonlaring ko'p ozligiga qarab masalliqlarni qo'shaverasizlar. Mana bodringimizni ham to'g'rab oldik. Endi pomidorimizni ham kubik-kubik shaklda to'g'rab olamiz. Bir xil salatlarga pomidorni o'rtasidagi suyuqligini qo'shilmaydi. Lekin men qo'shaman chunki mazasi o'sha yerda bo'ladi. Mana buni ham xuddi shunaqa shaklda to'g'rab oldik. Endi suvda qaynatilgan tuxumimizni ham kubik-kubik shaklda to'g'raymiz. Men 3 ta tuxum qo'shdim. Xolasizlar, undan ko'proq qo'shishlaringiz mumkin. Mayonezli salatlarga tuxum rossa ham yaxshi ketadi. Mana endi masalliqlarimizni ustma-ust sovalamiz. Kalbasani soldik, bodringni ham soldik. Tuxum. Pomidor. Makkajo'xorini ham sovalamiz. Mayonezni solib. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Tuzini tatib ko'ringlar. Tuzi past bo'lsa, ozgina salatlarga qo'shiladigan tuz solishlaring mumkin. Mana salatimiz tayyor. Juda ham mazali bo'ladi. Mana üstidan sirimizni qirg'ichdan chiqarib bezatishimiz mumkin. Mana yoqimli ishtaha salatimiz tayyor.